Comfort Ambralizer kuzgi qishki ajoyib savlatli va haybat hidlardan sanaladigan juda bir boy hidlatorlardan. Hammaga assalomu alaykum, siz bilan aromastilist Dilshod. Ushbu qo'limdagi atir 2018-yilda tashkil topgan juda bir kuchli savlatli atirlardan sanaladi. Atirni sepishingiz bilan birdaniga sezasiz bu koja. Nomi bir qanaqadir g'alati eshitilishi mumkindir, lekin koja bu bir o'sha yangi bir qimmat o'zgacha bir boshqacha avtomobilda o'tirganingizda eng shu yangi olgan holatingizda kojaniga kelib turadi-ku. O'shanaqa hid keladi bundan. Juda bir boy hidlardan. Bu aromat unisex hisoblanadi, ayollarga ham erkaklarga ham birdek tushaveradi. Buni erkaklar sepganda savlatiga savlat, ko'rkiga ko'rk qo'shilib yanada bir nima deydi o'sha bir bahaybat bir insonni bir gavdalantirgan bo'ladi o'zida. Chunki bir jiddiy atirlardan, qaynoq atirlardan sanaladi. Ayollar sepganida esa o'zlarida jiddiylikni, strogilikni kashf etgan bo'lishadi. Juda ham bir ayollikni o'sha kuchli xarakterli jihatlik ko'rsatib beradigan, kuchli jihatini ochib beradigan iforlardan bo'ladi bu. Aromatni albatta boshlanishda qiziqish bildirsangiz 10 ml quydirib ishlatib ko'ring. Agar sizga yoqadigan bo'lsa bu ifor, keyin qo'rqmasdan bitta butunni sotib olishingiz mumkin. Bizda butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mavjud. Bemalol ko'rsatilgan raqamlarimizga, manzillarimizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Xudo xohlasa, siz buyurtma bergan atir bir sutka ichida qo'lingizda bo'ladi. Siz bilan aromastilist Dilshod.